Navbatdagi mashinamiz Cobalt, 24 ni oxiri ekan. Чехол i yo'q, полик i bor. 26 mingga yurgan ekan. Monitorlar ham bor ekan yana. Поколение gaz ballonlar ham bor ekan. Краска yo'q dedingiz, a? Yo'q, краска. Краска si top-toza ekan. Necha so'm deymiz uni? 150 turibmiz, kelishib beramiz. 150, 145 ga bitami? Kelasizlar, gaplashamiz. Telefon nomer? 91 420 03 30. 91 400 20 20 03 30. 03 30 ay. Barter, kredit? Kelishamiz ish qilib. Kelishamiz. Barter yo'q, но Kreditga ko'ramiz ay. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar.